Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, e'tiboringizga jenshenning bir nechta foydalari haqida qisqacha ma'lumotlar taqdim etamiz. Jenshen haqida albatta juda ko'p filmlarda eshitgansiz. Aniqrog'i, Koreys va Xitoy filmlarida. Jenshen aslida qanday kasalliklarga davo? Bu sizni qiziqtirsa, marhamat, tinglang. O'simlik inson organizmiga tinchlantiruvchi va og'riq qoldiruvchi ta'sir ko'rsatadi. Jenshen kishida ishchanlik qobiliyatini kuchaytiradi. O't moddasini organizmdan chiqarib yuboradi. O'pkada gaz almashinuvini yaxshilaydi. Jenshenning shifobaxsh ta'siri natijasida kishida arterial qon bosimi me'yoriga keladi. Endokrin tizimi ish faoliyati kuchayadi. Qon tarkibida qand moddasi miqdori pasayadi. Uyqusizlik, siqilish va asab bilan bog'liq turli xastaliklarda jenshendan foydalaniladi. Davomli jismoniy va aqliy zo'riqishlar. Erkaklar va ayollar kasalliklarida. Moddalar almashinuvi buzilganda. Og'ir xastalik va jarrohlik amaliyotlaridan keyingi davolanish jarayonida albatta jenshenli damlama iste'mol qilinadi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.